Do'stlar, ismim Abubakr 62 xosh kelibsan videomga. Mana hozir man гелик oldi, sotib oldim. Xo'p. Xo'p, men kanalimga obuna bo'lib va like bosib qo'yinglar. Biz 100 obuna chiqamiz. Car Parking TP o'ynaymiz bugundan boshlab. Birinchi qism olamiz. Anaqa ana militsiya гелик ka olib tashladim. Ko'rmadinglar. Hozir man kamera yoqib turaman. Kameramdan keyin o'chirib turaman, hozir kamera yoqaman. Hozir sana. Man sana ko'rsatib beraman. Vu. Ketyapti, or bo'lib ketyapti. Hozir biz shaharga borishimiz kerak. O! Voy! Hop. Hop, mayli. Ketdik. Bo'lmas. Voy, гелик. Anaqa mashinanga o'xshayapti. Qachonga shunaqa mashina гелик bo'ladi? Voy, tezlashyapti. Tezlik man ko'raman, chunki tezlik. Xo'sh, xo'p. O mana. Mana tezlashib ketyapti гелик. Bu tezlashib kelsa, meni kanalimga obuna bo'linglar, like bosib qo'yinglar, kommentariy yozinglar. Biz 100 ta obuna chiqamiz. Shaharga yetib olishimiz, hozir shaharga kelishimizda aniq. Kamerani o'chirib qo'yinglar. Mashinani tezlashishi qo'ydim. Tumanni chekib ketamizmi? Yo'q, tuman. Eski tuman ekan. Meni mashinamga men tumanga qurishinaqa 2019-yilda car park olganman. Hozir 2024, yo'q, 2025-yilda kelib, hozir car parkni men o'ynayapman, chunki hozir o'siq eskisi hozir bosh shaharga. To'xta, to'xta. Bu mashina bo'ldi. To'xtachi. Pulim ozgincha qoldi. Ha. Kamera yoqolmayman. Yurchi. Bitta aka ana o'rtog'imiz mashinasi bitsin qoldi. Hozir o. Ha. Voy, voy. Ketdik. Voy. Mana bu tezlikkisi bo'ladi. O, mana yana mashina ketyapti. Oh, to'xta, mashinani hozir to'xtaychi. Hop. Man Toshkent shahrida tug'ilganman. Toshkent shahrida yashayman. Hozir man car parking o'ynayman har kuni. O'zim telefonimdan o'ynayman. Yoki meni avtomashinamni razot qayerda qilsa bo'ladi. Hozir ish yoqqani deydi. U anaqa ketdi, shu yana tumanga kirib ketsa kerak bo'ladi. Mana shu tezlik. O'sha tezlik kelishi, man ana tezligim boshqaraman. Mana mashinamga. U voy. Voy. Ular ko'rsatuvdi, men anaqa internet puli tugab qoldi, chunki telefonga pul to'lamayapman. Wi-Fi ishlamaydi, Wi-Fi o'chib qoldi bugun. Bugun ham shu telefon pul to'layman, shu bilan rasm tashlab beruvdim. Shaharga qarab ketyapmiz. Voy. Voy, shunaqa mashina shunaqa. Ortga qaytib keldik. Xo'p. O'zi. Mashinani tuzatib oling. Mashinani tuzatdim. Supra Toyota. Xo'p. Men kamerani o'chirib turaman. Kamera yoqmaganidagi sizlarga ko'rsataman. Hozir. Xo'p. Xo'p, mana kamera yoqdi, u mobilga kelyapti. Sizlarga obuna bo'ling, like bosib qo'yinglar, kommentariy yozinglar. Biz yana video tashlashimiz kerak. Kanalni bo'lakka tiqib qo'yinglar. Sizlarga xayr va salomat bo'ling. Abu Bakr Mishkin bo'ling. Xayr.